Siening ukang ikki. Ona ola ma. Ha. Kim tarafima? Ha. Qo'chim. Ha. Ol ha, ol. Bana. Ha, ol. Ol, ol, ol. Marojna. Ol. Ha. Nos. Ha. I. Yo'qol, yo'qol, yo'qol. Nanam gaxero. Nosing ketinga uradi. Hali sog'i. Nima nasrenang yo'q? Qizcham bilan urdi. Ebi, birinchi sinfgacha qizchang ham bo'lmasani. Bo. Nima problema? Nimaga urishdilar? U alifbe bayramga nito harf beribdilar o'shanga. A, nima harf? Jena beribdilar. Nima u Jema oladigan qizimman. E, g'ururim. Sanga nima farq qildi? O'zing harfing bilmaysanmi? Q. Hamanga bor-ku. Ebi. La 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 la. La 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 la. La la la.